Arzu obunachilar 2012-yilda ishlab chiqargan Damas avtomobilimiz ekan. Kraskalari qanaqa ekan endi buni? Kraskasi bitta kapalagida bor. Bitta kapalagida bor ekan kraska arzu obunachilar. Balonlari yangi ekan, arzu obunachilar tonirovka bo'lmagan. Motor holatlari korobkada qanaqa ekan? Motor padavoy, korobka, mos hamma joyida. Hamma yo'q joyida ekan arzu obunachilar. Mana ko'rasizlar arzu obunachilar. Faralar ham chiroyli ekan, yangi faralar qo'yib qo'yibdi. Ichki holatlarini. Eshik holatlari ham yaxshi ochilib yopilar ekan. Torpedalari ham chiroyli ekan, 546 ming probeg yurgan ekan aziz obunachilar. Mana ko'rasizlar. Kiraga tayyor ekan. Mashina 2012-yilda ishlab chiqargan Damas avtomobilimiz, polilar tashlangan aziz obunachilar. Aka, mashinamiz narxi qancha bo'ladi endi? 6300 dolar kam bor ekan, bozor qilishdimi aka? Bozor qildi, 57 ga beraman. 5700 dollarga berilmadi, qo'shilsa beriladi aziz obunachilar. Telefon nomerlari aytasizmi aka? 91li 480 77 67. Ismingiz nima aka? Otabek. Otabek akaga aloqa chiqarasizlar. Mashina qayerdek aka? Sharxon. Shahrixonli aziz obunachilar, bemalol Otabek akaga aloqa chiqib kelisharasizlar. Bozoringiz bo'lsin aka. Aziz obunachilar, 2007-yilda ishlab chiqargan Damas avtomobilimiz. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi jipcha bor. Mayerda jipcha shilingan joy ekan-a. Mana shilingan joylariga ozgina kraskasi bor ekan aziz obunachilar. To'ro baloni ham yangi ekan. 507 ming kilometr turgan ekan, 5 ming dollar kam bor ekan, chexollari ham yaxshi. Orqa holatlari chiroyli hamma yo'g'i. Polilar tashlanmagan, tashlab olasizlar aziz obunachilar, olsanglar. Nomerini ko'rsatmay qo'yarasiz dedi. Nomerini ko'rmay qo'yarasizlar endi. Shilingan joylariga ozgina kraska sepilgan ekan aziz obunachilar. Hozir bir qator ma'lumotlarni yana so'rab olamiz. Eshiklarincha legirilovka qo'yasizlar ekan bo'ldi ekan. Regulirovka dedi-da. Aka, mashinamizni motori, korobkasi qanaqa? Mos korobkalari zo'r, ovozi yo'q. Hamma yo'q zo'r, a? Telefon nomerlari aka? 33li. 33li? 147. 147. 30-30. 30-30. Ismingiz nima aka? Olimjon. Olimjon aka, aloqa chiqarasizlar aziz obunachilar. Mana Damas oladiganlar. Mashina qayerdek aka? Mashina Chinobodniki. Chinobodli aziz obunachilar, mana bemalol telefon qilib, akamizga telefon qilib kelisharasizlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. 5000 dollar kam bor dedingiz-da buni? Qancha qilishdi bozor bermayapsiz? 2400 qilishdi. 4400 dollarga berilmadi, qo'shilsa beraver ekan aziz obunachilar. Aziz obunachilar, 2012-yilda ishlab chiqargan Damas avtomobilimiz. Qayerda kraskalari bor endi akalar? Bor, yengil yengil. Yengil yengil 20%, 15%, 60%, 70% kraska ekan aziz obunachilar. 60-70% ichiga o'tmagan ekan. Radnolari qimmat bo'lyapti ekan, to'ra baloni yangi ekan, salon holatlari ko'rasizlar. Kiraga tayyor ekan aka? Tayyor. Chexollari ham tayyor, qop qora qilib yuvib chiqib qo'yibdi, tozalab. Qancha ming yuribdi? 454 ming yuribdi. Barlarigacha bor ekan, chiroyli qilib barlarigacha. Yurish turishi zo'r mashinani. Motor xadavoy, korobka hamma zo'r aka. Moslari ham zo'r. Moslari zo'r. Mana mononi ham bir qator olib qo'yamiz aka. Na, unosiz ham, olmasiz ham. Mana qancha deyapsiz aka endi? 5,5 ming o'tib beramiz. 5,5 ming dollarni o'tib berar ekan akalarimiz aziz obunachilar. Telefon nomerlari aka? Nomerlari bor, bank va hamma yo'qqa chiqaveradi. Ha, bankka, variantga hamma yo'qqa chiqaveradi ekan aziz obunachilar. Telefon nomerlarini aytib olasizmi aka? 97li 166 83 83. Ismingiz nima aka? Abdurazzoq. Abdurazzoq akaga aloqa chiqaveraslar aziz obunachilar. Rossiyadagilar iltimos soat 9 dan keyin telefon qilmanglar O'zbekiston vaqti bilan. Akalarimiz bezovta bo'lib qolmanglar. Hamma jalba qilyapti YouTube ga. Olishga olyapsizlar, kechqurun bezovta qilyapti deyapti. Tushunib olasizlar endi. Mayli akalar, bozorlar bersin. Aziz obunachilar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomobilimiz ekan. Muxlislarimiz uchun arzonlaridan. Balonlari yangi ekan, to'ra baloni ham. Elektronik ekan. 267 ming yurgan ekan aziz obunachilar. Chexollari ham yaxshi holatda ekan. Bir qator yuvib tozalab olasizlar. Tepasi ko'rinmay ekan. Patologlarimiz. Magnitofonlarigacha bor ekan, barlarigacha bor ekan. Polilar tashlanmagan, polilarni qo'yasizlar. Balonlarni qoratib tashlabdi, bratishka qaramiz mana.
kraskasi mana shu yerda bor ekanmi? Shpakulovka kraska mana. Manellarda, ha? Kraskasi qancha endi bundagi? Kraskasi aka mana bu eshigi bilan orqa kapotda keladi. Ha, eshigida. Ha, bo'ldi, ko'rsatdim u yerdan aka. Ha, mayelda, o'zgina. Ha, mayellarda bor ekan o'zgina. Kapalar eshigida bor. Strashniy emas uncha aka. Almashilgan emas. Almashilmagan ekan. Narxi qancha endi bu damazimiz aka? Damazni narxini 5 dan tushib beraman. 5000 dollardan tushib berar ekan zomnacha mana arzonidan damaz so'raganlarga. Motor holatlari, korobka holatlari. Korobkalari yaxshi. Hamma yo'q, yaxshi, chiroyli qilinib chiqilgan. Ha, domlani mashinasi mana. Mana qilib minadi kim olsa ham. Domlani mashinasi ekan zomnachilar. Azobunachilar, ikkinchi marta avtomobilimiz, damazimiz 2008-yilda ishlab chiqargan ekan. Telefon nomerlari bir qator ko'rib olasizlar. Salon holatlari, chexollari ham chiroyliklardan qo'yilibdi mana. Tepa patolog holatlari ham ko'rinadi ekan. Pullar hamma joyiga tashlangan. Oldiga, orqagacha. Yurgani 534 ming azobunachilar. Nomerni bir qator alishtirib olasizlar ekan. Bu kraskasi tozaga o'xshayapti. Ozgina borsiz shekilli. Kraskasi qanaqa endi bu 2008 da. Kraskasi bor buni. Bor kraskasi. Lekin nari kapalak bilan. Aha. Nari kapalak mana bu yerda ekan. Kapalakda bor, orqa kirilarda, kapotda bor. Orqa kirilarda, kapotda bor. Narxi qancha endi buni? Buni 4800 deyapman, chechak kamini qilib beraman. 4800 dollar kam bor ekan, ozgina kamini qilib berar ekan azobunachilar. Buna motor holatlari ham yaxshiga mana. Telefon nomerlari azobunachilar ko'rib olasizlar. Rahmat aka. Aziz obunachilar, Damas bir avtomobilimiz 2001-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ko'rasizlar. Balon holatlari yangi ekan, korobkada mosta motorda ovoz yo'q deyapti. Hamma yo'q, chiroyli qilib chiqilgan ekan Damas avtomobilimizni. Regulirovka qo'ysanglar bo'lar ekan, bularni jicha chiqib qopti. Kraskasi qanaqa aka buni? Polni kraskasi. Polni avtojetmi? Avtojet. Polilar mana tashlangan ekan orqa oldiga. Salon holatlari ham ideal ekan. Qancha ming yurib olibdi aka? 900 ming. 900 mingga yurib qo'yibdi azobunachilar. Kolonkalarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Kolonkalarigacha bor ekan. Narx qancha aka boshlamizni? 3200 dollar kam bor ekan, variantga ham chiqib olar ekan azobunlar. Qancha puli bor chiqsin endi aka? 1.5 ming dollar puli borganlarga qolgani variant qilib berar ekan. Telefon nomerlar aka? Ha, Andijon viloyati bo'ylab to'lka azobunachilar. Variantga telefon nomerlar aka? 93li 630 3535. Ismingiz nima aka? Bunyodbek aka, aloqa chiqarasizlar aziz obunachilar. Aziz obunachilar, videomizga yakun yasaymiz. Ko'rasizlar, damazlarni oz bugun bozor oz kam. Bu yerda ham mashinalar yo'q. To'lib ketardi o'tgan jumada mashinalargacha to'lib toshib, ko'chalargacha sig'may qolardi. Soat millarimiz 9 ga yaqinlashib qoldi aziz obunachilar. Ko'rasizlar, damazlar ham oz. Hammalarga rahmat, like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin.